Yo'ldosh moshina bozorida boya прямой efirda aytgan o'sha Nexia краска lari top toza. Son strambillar, akalar. Lyuks konditsioner. Bunaqa son strambillar, lyuks konditsioner topish sal muammoroq, akalar, o'zlaringiz ham bilasizlar. Ekonom motor mashina mashinamiz. Mashinamiz ideal holatda, краска lari top toza deyapti. Пробег qancha ekan? Пробег 3 круг yurgan, akalar, metanlarigacha bor. 90 talik metangacha bor. Mashinamizda chirik joyda ko'rmayapman, akalar. Oladigandan faqat bitta balon qo'ysa bo'ldi, akalar. Umuman ish yo'q deyapti. Mana salon holati. Captiva rычаглarigacha, evakor полик larigacha to'shalgan. Mana salon holati. Mashinamiz ideal holatda bo'lib turibdi, akalar. Bozorimizda bitta bo'lib, bitta shu balonni almashtirib bemalol beryotgaz minadigan mashina. Puliga keladigan bo'lsak, 55 million, kelishiladigan joyi bor, akalar. Egalari raqamini pastga qoldiraman, bemalol telefon qilib baraka qilishlaringiz mumkin, akalar. Mashinamiz ideal holatda. Bu mashinamizni to'liqroq ma'lumotlarni egalariga telefon qilib bemalol so'rayverasizlar.